Aka? O, брат. Aka? Aka. Ya bu so'kinyapti, nima? So'kinsa so'kinadi, joyida gaplashasiz. Aka, uni haqqingiz. Yo'l patruli. Aka, yo'l, aka, yo'l patrulisiz, брат. Aka. Qoida buzib. Qoida buzsa chaqirasiz, aka. Pasportini olasiz, chaqirasiz, aka. Qoida buzsa pasportini olasiz, chaqirasiz. Qo'yib yuboring, aka. Aka, fuqaro bilan chiroyli muomala qiling. Ha, bo'ldi, unga chora ko'rasiz, aka. Unga chora ko'rasiz, aka. Bo'ldi, chora ko'r. Bo'ldi, tegmasangizchi bolaga. Tegmang, aka. Bo'ldi, so'kingan. So'ra, uzr so'ra. Nima uchun so'kding man? Aka, yosh Mani bola. nima uchun so'kding? Sansirab nima uchun gaplashyapsiz men bilan? Qachon sansirab? Voy, anti sansiradingiz. Qachon sansirab? Tuzlab tuzlab. Yo'q, qachon sansirab? Bo'ldi, aka. Qarang. Qarang, nima uchun mani sansiradingiz? Ya, aka, tegmasangiz bo'ldi bolasiga. Bo'ldi, ochmang yo'lni, aka, qanaqa o'tarkan? Aka, unaqa qilmang, man. Yozaman hozir. Qanaqa